Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Sizlar bilan yana Android Tutorial darslarida ko'rishibmiz. Hop, Android Tutorial darslarining navbatdagi qismi. Bu qismda, ya'ni bo'lim hisoblanadi bo'ladi. Bu bo'limda biz Recycler View haqida gaplashamiz. Ya'ni bu endi yangi tushuncha, ya'ni bu bo'limda adaptorlar nima, model o'zi nima, Recycler View qanaqa ishlatiladi degan savollarga javob topishga harakat qilamiz. Endi Recycler View'ni oldin nimaligini tushunib olishimiz kerak. Recycler View o'zi ko'p ishlatiladigan elementlardan biri hisoblanadi Androidda. Endi ahamiyat berib qarasa, bizda Recycler View bu list hisoblanadi, ya'ni bir qancha elementlardan tashkil topgan, ya'ni qiymatlardan tashkil topgan list. Masalan, oddiy Telegramga kirsangiz, sizlarda kanallarni yoki umuman odamlarni masalan listi bo'ladi. O'sha listiga sizlar shu listdan foydalanasizlar. U ham bitta Recycler View turi hisoblanadi. Endi Recycler View qanaqa ishlaydi? Recycler View ahamiyat bersangizlar, layout manager degan tushuncha bor, ya'ni adapter va dataset, ya'ni model yaratamiz. Unda modelda shu biza chiqarmoqchi bo'lgan danniylarni e'lon qilamiz va uni adapterda biz barcha qiymatlarni olib Recycler View ga inflate qilamiz, ya'ni Recycler View da o'shani ko'rsatib beramiz. Masalan, undan tashqari hozir mana chuqurroq tushunib olish uchun bizda ikkinchi rasm ancha bizga tushuntirib beradi. Masalan, ahamiyat beringlar, bizda model bor, ya'ni ismlardan va last name, ya'ni familiyalardan tashkil topgan bizda 5ta odamning, ya'ni 5ta foydalanuvchini ismi va familiyasi bor. Ularni bitta listda chiqarishimiz kerak, ya'ni ketma-ketlikda listda chiqarishimiz kerak. Uning uchun birinchi model hosil qilamiz. Bu ma'lumotlarni modelda, ya'ni first name va last name degan o'zgaruvchilarni e'lon qilamiz va uni adapterda mana shu qiymatlarni yana bitta layout fayl yasab uni kiygizamiz, ya'ni o'sha kiygizgan faylimizni biz activity mainda, ya'ni main activity klassimizda main activity xml faylimizda recycler view ga unbind view holder, ya'ni kiygizib yuboramiz. O'shanda mana bu holat bizga namoyon bo'ladi, ya'ni 6ta odamning ismi ketma-ket list tartibida, ya'ni tartib bilan ro'yxat tartibida chiqadi, ya'ni shuni olib chiqamiz. Endi yana chuqurroq tushunish uchun yana boshqa misollarimiz ham bor. Mana endi ahamiyat bersanglar, bizda data source, ya'ni modelimiz bor, ID va item name tashkil topgan, ya'ni uni mahsulotni ID'si bor va mahsulot nomi yoki ko'chani nomi, uni kuchlanishi mana shunaqa degan tushuncha bor bizda. Endi biza uni view holderda on create view holder degan tushunchamiz bor. Hozir ko'ramiz biz adapterimizda. O'sha yerda biz Recycler View o'zimiz yasagan boshqa layout faylni Recycler View ga inflate qilamiz. Ya'ni xuddi shu view'ni Recycler View da kiygizgan, ya'ni ketma-ket list qilib chiqarib bergin degan ma'noda kiygizamiz va undan so'ng on byte view holderda biz ma'lumotlarni, modeldan kelayotgan ma'lumotlarni kiygizamiz, ya'ni unga beramiz. O'shanda bizaga mana ahamiyat bersanglar, bizaga mana list tartibida chiqyapti ID va nomer, ID va nom, ID va nom tartibida chiqyapti Recycler View'mizda. O'shanda adapterimiz barcha ma'lumotlarni o'sha qaytarib yuboradi, ya'ni get item count degan funksiyasi bor, unda metodi bor. Unda modeldan nechta danni kelayotgan bo'lsa, o'shani qiymatini olib Recycler View'ga otaveradi va 3mi, masalan 3ta danni kelyapti, mana ahamiyat bersanglar 1 2 va 3. O'shanda 3ta itemli list hosil bo'ladi. Hozir yana buni misollarda o'zimiz bajargan holda tushunib olishimiz mumkin. Yana bitta misol ko'ramiz, hozir chuqurroq tushunmoqchi. Mana bunda mana data source'imiz bor, unda rasm bor, ya'ni modelimizda rasm va uning nomi bor, name bor. Model va modeldan biz adapterimizga, ya'ni adapterimizga shu rasm bilan caption, ya'ni nomini adapterimizda
ko'rinishini mana rasm bundoq turibdi va uni tagida tekst xuddi shunday part viewda turibdi degan ma'noda adapterimizda xuddi shu viewni yasab olamiz. Ya'ni layoutimizda mana shu viewni yasab olgan holda uni view holder anaqasida yasab oladi va xuddi shunaqa turishi kerak ekanda va uni biz mana o'zimizda recycler viewimizga otib olsak mana ikkita list bo'lib chiqyapti ahamiyat bersanglar. Ketma ket deydi tartib bilan list bo'lib chiqyapti. Mana bu layoutimiz ne rasm aynan mana bu yerda turibdi, ne uni ichida card viewni ichida turibdi va tekst uni tagida turibdi degan layoutimiz esa adapterda yasalgan. Ya'ni adapterda view yasaymiz, uni recycler viewga inflate qilsak, biza recycler viewda o'sha yasagan layoutimizni ketma ket list qilib yasab beradi. Endi biza Androidimizga o'tamiz. Androidimizda hozir biz relative layout qilamiz va recycler view'ni sekin-sekin tartib bilan yasashga harakat qilib ko'ramiz. Oh, recycler. Recycler view emas, uzr. Relative layoutda recycler view yozamiz. Tekstimiz yangi tekst ochamiz. Ochganimizdan so'ng xo'p, endi dizayn qismiga kelsak, bizda recycler view degan tushuncha bor mana. Uni agar ko'chirsak, ya'ni qo'ysak, bizda shu library'ni, ya'ni kutubxonani yuklashingiz kerak degan tushunchani beradi, ya'ni mana shu kutubxonani yuklab olishimiz kerak oldin biz ishlatishimiz uchun. Ya'ni mana Grendel project o'zi kutubxonani yuklash jarayonini ishga tushib ketadi. Bu uncha ko'p vaqt olmaydi va kutubxona yuklanmagandan so'ng bizga aniq Recycler view ni yasab beradi. Recycler view o'zi bu oddiy list, ya'ni ketma-ket ma'lumotlardan tashkil topgan list xolos. Bu yerda boshqa hech narsa yo'q. Ana Grendel projectimiz build bo'ldi, endi run qilyapti, ya'ni qaytadan projectimiz quryapti. Mana appga kirsak, mana bizda implementation qilgan, ya'ni Android Recycler view V7.27.1 versiyasini, ya'ni o'zida o'rnatib oldi. Bu o'zi yo'q bo'ladi, ya'ni biz uni tashlaganimizdan so'ng o'zi ko'chirib oladi Grendel o'zini library'sidan ko'chirib, uni proyektimizni qaytadan qurib beradi. O'shanda biz bemalol ishlata olamiz. Endi mana ahamiyat bersanglar, sal yaqinlashtirsak, ahamiyat bersanglar endi mana item 0, item 1, item 2, ya'ni har bittasi bu alohida ya'ni papka hisoblanadi. Masalan, sizda 10 ta papka bor, chiqarmoqchisiz. Bu masalan, birinchi papka item 0 ga yozadi. Item 1 ga bu yerdan birinchi papka yozadi. Item 2 ga ikkinchi papka yozadi. Shunaqa qilib sizga listlarni yasab beradi. Xo'p, endi bu listlarga biza ya'ni bu listga adapterda foydalanishimiz uchun biz view yasab olishimiz kerak. Chunki hozir bu listni shundoq biz run qilsak, hozir biz qilib o'tiramiz, lekin o'zingizlar qilsinglar tavsiya qilaman, ko'rasizlar nima chiqsin. Hozir buni run qilib o'zingizlar devaysizlar, tekshir ko'rsanglar, sizlarda hech balo chiqmaydi. Oppoq ekranda o'zi turadi, chunki sizlarda hali ma'lumot ham yo'q, sizlar unga hech qanaqa adapter ulamadinglar, shuning uchun sizlarda hech baloni hosil qilmaydi. Endi biza recycler viewimizda, ya'ni listimizda shu ma'lumotlar qanaqa tartibda turishi kerakligini bildirib turuvchi yana bitta layout yasaymiz, ya'ni resource faylimizda, layout ichimizda hozir new qilamiz va resource faylimizda yangi list yasaymiz, list row degan. Masalan, list row-mi yoki list data-mi farqi yo'q. O'zingizlarga qulay bo'lgan, просто shu bildirib tursinki, shu listdan tashkil topgan, ya'ni listlardan tashkil topgan. Endi buning ichida biz card view ishlatsak ham bo'ladi, relative layout. Ona relative layout ishlatiladi. Relative layout ichida. Hozir biz relative layout ichida card view hosil qilamiz, ya'ni card view. Card view ko'chirish kerak, ha?
kart uyini qo'yamiz. Ya'ni bu kartochkali holati, ya'ni har bitta element kartochkada turadi. O'zingiz hozir ko'rsangiz bo'ladi, mana buni ham ko'chirib olish kerak, chunki hali ishlatilmagan. O'zi ko'chirib oladi va biz bemalol ishlatishimiz keyin bemalol bo'ladi. Mana kartochkani ko'chirib bo'ldi. Mana kartochkamiz tushdi. Hozir bizga anlagani view'ni ko'rsatish kerak. Hozir Grendel o'zi bitta o'zini ya'ni yuklay oladi qaytadan. O'shanda biz bemalol ishlata olamiz. Grendel o'zi shu build qilayotgan paytda, ya'ni fayllarni yuklab, kutubxonalarni yuklab, o'zini qaytadan qurayotgan paytda hech qanaqa amal bajarmaslikni bilan tavsiya qilaman. Bu sal jarayonni sekinlashtirishga xizmat qiladi faqat. Xo'p. Asingni kutamiz. Xo'p. Mana Grendelimiz build bo'ldi. Endi Ahmed Berso, bizda card view elementi bor. Endi biz buni mundoq qilib yopamiz, chunki card view'imiz ichiga biz o'zimiz dizaynimizni yasaymiz va unda biz linear layoutdan foydalanamiz. Unda ikkita dona oddiy sodda orientation vertical, ya'ni turishi text view qo'yamiz, ikkita Android ID, ID nima so'raladi? Android ID name deyilur, ya'ni ism va text item, ya'ni element qanaqadir element yoki nima farqi Android background FFF masalan. Of. Mana, ya'ni kart view ichiga biz element yasab olamiz. Android text size 16 sp va uni tagiga biz description beramiz. Ya'ni qanaqadir element haqida description bo'ladi. Masalan, wrap content Android text. Masalan, mevani meva haqida qanaqadir description. Ya'ni meva haqida qisqacha butter qisqacha degani mana endi bunga Android padding 8 deb berso mana qancha o'ziga kelib qoladi Android padding 18 deb mana biz adapterimiz uchun padding strength beriladi va Android padding end 8 dp mana. Xo'p, endi bizga adapterimiz uchun kerak bo'ladigan layoutimiz esa bo'ldi. Endi buni biz activity menga adapterimiz ichida inflate qilamiz, ya'ni xuddi shu viewdan list qilib yasab tashlaydi o'shanda. Hozir yana jarayonni to'liqroq tushunib olasizlar. Xo'p, endi bizga layout esa bo'ldi. Endi navbatdagi qismga o'tamiz. Endi biz keyingi bosqichga o'tamiz, ya'ni keyingi qismda biz model yaratamiz va adapter yaratamiz. Ya'ni bu nima degani? Model ham, ya'ni yaratayotgan modelimiz ham, ya'ni Androidda yoki dasturlashda MVC degan tushuncha bor, ya'ni model, view, controller degan tushuncha bor. Model bu barcha ma'lumotlarni o'zida ushlab turadigan, ya'ni datalarni, ya'ni o'zida ushlab turadigan qism hisoblanadi. A view, ya'ni view hozir biz mana masalan list data yasadik, bu bizani view'imiz, ya'ni o'sha modeldan kelayotgan danniklarni view'da ko'rsatamiz. A controller
u dandiylar qanaqa holda chiqishini nazorat qiladigan tushuncha deb qabul qilsa bo'ladi hozir. Oddiygina, soddagina tushunmasa. Endi xuddi shu tartibda biz hozir yaratmoqchi bo'lgan model klassimizni yoki adapter klassimizni Java klassim, ya'ni bitta faylda, ya'ni yaratishimiz, ya'ni bitta papkada yaratishimiz bu sal xatoroq, chunki biz barcha narsalarni tartiblashimiz kerak. Masalan, proyektimizda fragmentlarni ishlatsa, fragment degan alohida papka ochishimiz kerak. Modellarni ishlatsak, model degan alohida papka ochishimiz kerak. Adapterlar alohida papka, activityler alohida papka turishi kerak. Ya'ni utilityler bor. Har xil o'zining yo'nalishi bo'yicha papkalar bor. Bular o'zini papkasida tursa, proyekt ancha tartibli bo'ladi. Ya'ni sizdan keyingi kelgan developer uni ko'rganda yoki klasslarni topayotganda adashib ketmaydi, bemalol topib, bemalol maza qilib ishlaydi. Umuman bu tartibliligi jihatdan ham ancha to'g'ri. Shuning uchun biz hozir biz Java, ya'ni hozirgi faylimiz ichida package yaratamiz, ya'ni model degan, bunda biz modellarni yaratamiz va adapter degan, hozircha adapter larni ushlab turadigan package yaratamiz. Mana. Endi adapter yaratdi. Endi adapter ichida klass yaratamiz. Adapter masalan MyAdapter farqi. MyAdapter degan klass yaratdi. Endi MyAdapter degan klass extend qilish kerak. Recycler view dot, ya'ni nuqta adapter. Endi uni ichida bizda MyAdapter, ya'ni view holderimiz yasashimiz kerak buning ichida. ViewHolder точка MyAdapter. Endi bunda nima qoldi? MyAdapter degan klassimiz, ya'ni MyAdapter degan klassimiz, adapter klassimiz RecyclerView'dan extend oldi. Ya'ni uni barcha funksionalnosti, ya'ni barcha xususiyatlarini o'zida, ya'ni voris qilib olyapti. Uni adapter degan shu nima desa bo'ladi, metodidan. Endi buni ichida, ya'ni biz hozir Recycler view adapter ichida biz view holder yasashimiz kerak. Ya'ni barcha bizani view'larimiz ushlab turadigan holder yasashimiz kerak. Bunda biz myAdapter dot view holder, ya'ni view holder degan klass yaratamiz. Endi buni o'zini metodlari bor. Agar biz alt enter bossak yoki bu yerda mana hozir undo chiqadi, o'shanda implement method degan tushuncha bor. Ya'ni implement method qilsa buni hamma metodlarni, mashinga tegishli bo'lgan metodlarini biz implement qilishimiz kerak. Bu birinchi yoki biz o'sha o'zimiz bilgandek o'sha alt enter tugmasini bosib implement qilishimiz mumkin va o'sha natijani olamiz. Bu recycler view'ni o'zini extend qilganimizda kerak bo'ladigan metodlari. Endi undan keyin biz hozir kontekst e'lon qilishimiz kerak, ya'ni kontekst bu activity'ni olish uchun kontekst va list e'lon qilishimiz kerak. Ya'ni bu bizani modelimizdan kelayotgan list, ya'ni ma'lumotlarni turi, ma'lumotlarni to'plami, jamlanmasini olishimiz kerak. Ya'ni hozir biz list data, masalan list data desa, bizda list data degan nima desa bo'ladi? Hali list data degan klass yo'q. Biz uni modelimiz ichida yaratamiz. Ya'ni bu modelimiz bo'ladi bizani. List data. Buni xohlagancha nomlasa bo'ladi. Endi bu yoqda bizda private string bo'ladi. Masalan, name bo'ladi. Bizda ya'ni mana bu view'dagi ma'lumotlarni qayerdandir olib kelishimiz kerak, to'g'rimi? Name va description'ga beriladigan ma'lumotlarni bazada, ya'ni model sifatida yaratib olishimiz kerak. Private string description. Description va bularni yaratib olganimizdan so'ng bizga getter va setter kerak va konstruktor kerak bitta. Konstruktor yaratayotganda shu ikkita domenni olamiz va undan keyin bizga getter va setterlar kerak, ya'ni bularni ma'lumotlarni set qilib o'zimizni recycler get qilib olish uchun getter va setter mavzularida ozgina esdan chiqqan bo'lsa Java darslarimizni o'sha qismini qaytadan ko'rishni maslahat beraman.
konstruktor ham bor uning ichida va konstruktor hozir bu yerda bizga kelsa beryapti mana shu danni this name ya'ni mana bu name bizga konstruktorga qo'ygan nameimizga teng umuman prinsip o'sha mana endi bizga list datamiz yasa bo'ldi endi bemalol biz bu yerda import qilib mana java util yo'q bizda mana bizda use project dream ya'ni recycler view model degan topganimiz ichidan list datani olib chiqyapti. Endi bu yoqda ham bizga bitta konstruktor kerak chunki biza ma'lumotlarni olib chiqayotganda biza bitta konstruktorda shu olib chiqamiz. Endi undan tashqari mana view holderimiz bor. Ya'ni view holderimiz bu bizda amalga oshirilayotgan barcha shu list data bilan bog'liq ishlarni o'zida ushlab turib amaliyotlarni create class deb bitta class yaratamiz va uni extend qilamiz recycler view dan. Recycler view dan extend qilsak bitta konstruktor e'lon qilishimiz kerak. Uning uchun mana konstruktor yasa bo'ldi. Bizda endi shu adapterimizni ko'rinishi umuman hozir ko'rinishi tayyor bo'ldi desa ham bo'ladi. Endi undan keyin biz hozir model yaratdi. Hozir o'zi bu qismda bizda mana my view holder deb bitta xato bo'ldi. Nima xato bo'ldi? Doq qilaylik. Hozir uni yaratgandan keyin men bu yoqda make view holder so mana bizda recycler viewni view holder anaqasidan extends olamiz ya'ni aynan shundan olishimiz kerak o'shanga bizaga hozir xatolik berdi faqat recycler viewni o'zidan olib bo'lmaydi uni основной bu uchun kerak bo'ladigan ya'ni view holder uchun kerak bo'ladigan o'zini metodi bor degan ma'noda bizaga mana view holder degan abstract class yozib qo'yilgan bu yoqda agar kirib ko'rsanglar bo'ladi bemalol mana endi bizada bizda adapter yasadi model yasadi endi sekin ma'lumotlarni kiygizib recycler viewga inflate qilsa bo'ldi endi hozir shu qismga o'tamiz hop o'ylab qolishingiz mumkin nega man bir videolarni qism qism navbatdagi qism qismga o'tamiz deb aytib ketyapti deb o'ylashingiz mumkin bu mavzu sal qiyinroq ancha murakkabroq hisoblanadi chunki ancha uncha yangi narsalarni o'rganyapsizlar shuning uchun ozgina pauza qilib shu yanada tushunib olishinglar uchun shunaqa qulaylik yaratilyapti sal qiyinroq shuning uchun iloji boricha diqqatni bir joyga jamlashga harakat qiling endi bu qismda hozir navbatdagi keyingi bosqichda biza my view holderda biza inflate qilamiz ya'ni biza shu list data dizaynni activity main degan recycler viewga kiygizamiz hozir biza view yasaymiz ya'ni view teng layout inflator degan nima bor layout inflator from ya'ni from parent ya'ni parent get context qilaydi ya'ni bu nima degani ya'ni view groupdan ya'ni inflate qilinayotgan activitydan shunda kontekstni oladi va o'sha yerga inflate qiladi desa ham bo'ladi ko'p ishlatdim sal tushuntirsam qiyin bo'lib ketdi endi inflate qilamiz qaysi activityga r id qaysi activityni desa ham bo'ladi r id bizada nima bor edi list data bor edi r layout uzr r id emas r layout shu list datamizni qilamiz ya'ni buni o'zini sintaksi bo'yicha parent fold bos bo'lsa attach to root degan umuman sintaks shundan iborat desa ham bo'ladi ya'ni inflate yana mana bu list datani mana bu activity mainga mainda ishlatib ketish uchun biz mana shunday onCreate view holderda viewdan foydalanamiz endi return nul emas nul ya'ni hech qanday qiymat qaytarmay qoladi agar mana shu joyni to'g'irlamay qolsanglar view holder ya'ni o'sha view holderimiz view
Bu view holderimiz, şu o'zimizning klassimiz, mana bu view holder hisoblanadi. Endi mana bu adapter, my adapter joyi uchun kerak emas bizga. Endi undan keyin biz bu yerda biz o'zimizdan name va descriptionimizni yasab olishimiz kerak desa. Endi public masalan text view ida, ikkita text viewimiz bor edi, name va public text view description degan desk qilib qo'yaman. Endi name degan o'zgaruvchimiz bor bizda, qayoqdadir biz ishlatib o'tib ketdi, shuning uchun yoki yo'q. Hop. Buni item deylu, item name deylu. Mana. Endi buni super item view'ning ichida, ya'ni buni ichida bizga find view by id deb qo'yishimiz kerak, ya'ni item view. Hozir bizga ahamiyat bersa find view by id degan metodimiz chiqmaydi, chunki bizga view holderimiz ichida, ya'ni view holderimiz ichida view degan class bor. Java class, ya'ni bu klassimiz ichida, bu klassimiz bizi ichida, ya'ni mana bu view holderimiz ichida list data bor. Ya'ni bizga bu yerda new view holder dedi. Yangi obyekt hosil qildi, view holder ichiga view'ni berdi. O'shanda bu view mana bu view ga teng bo'ladi va item view'ning ichidan biz bemalol find view by id qilib bizga o'sha id ni topib olishimiz mumkin. Ya'ni id name bor edi bizda va disk ga teng item view find view by id. Uzr. Find view by id rid description. Mana name bo'lsa bunga id bermamiz. Mayli, Android id, id de desk deringlar. Description degan ma'no anglatadi. Id desk mana. Biz buni e'lon qilib oldik, ya'ni view holderimizda bizani o'zimizning view'imizni uje yasab bo'ldi. Endi bizda get item count degan tushuncha bor, ya'ni nechta danni kelyapti degan, ya'ni ma'lumotlarni uzunligini olishimiz kerak. Masalan, 3 ta kelyaptimi, 4 ta kelyaptimi. Buning uchun biz list datadan, ya'ni mana bu list datadan size'ni olsa bizga shu qiymatni qaytaradi, ya'ni 3 ta danni kelyaptimi, 4 ta danni kelyaptimi. Shunaqa ma'noda qaytaradi. Endi bizga my adapter on bind view holder degan yana bitta metodimiz bor. On bind view holder bizga ma'lum, ya'ni modeldan kelayotgan ma'lumotni olib, bizga view holderda yasayotgan ma'lumotni olib, uni main activity'imizda, ya'ni main activity'imizda chiqarib berish uchun o'sha on bind binding qiladi. View holder ishlatiladi. Buning ichiga biz nima yozamiz? Hozir biz view holder klassimiz ichiga kirish uchun bizda huquq bor, chunki mana my adapter view holder ichiga kirish uchun huquq bor, ya'ni bemalol mana bu o'zgaruvchilarga bemalol kira olamiz, ya'ni o'zgartira olamiz, har xil amallar bajara olamiz, ya'ni holder item name mana bu o'sha obyekt oriented, ya'ni obyektga yo'naltirilgan dasturlashtirilgan yani soddiy qismlardan biri, sal murakkablashgan qismlardan biri desak ham bo'ladi. Holder item name bemalol kiramiz, set text masalan oddiy text e'lon qilib qo'ysak ham bo'ladi. Bu yerda holder item holder desk set text description masalan. Description. Mana on bind view holder esa bo'lganimizdan keyin bizga activity mainimizda nima mana hozir bu yerda hammasi yaxshi. Mana bu yerda nima qolib ketibdi. Mana bitta buni anaqasi yopilmay qolib ketibdi. O'shanga o'shanga ishlamay qolibdi. Endi undan keyin bizda nima bo'ladi? Bizda activity mainimiz ichida o'sha yasashni boshlaymiz.
Hop, oxirgi qismiga keldik desa ham bo'ladi. Endi Java faylida, ya'ni Java klassimizda o'shani, asosiy Java klassimizda main activityimizda o'shani ifodalashimiz kerak. Endi buning uchun birinchi navbatda recycler view'ni e'lon qilamiz. Recycler view private recycler view adapter, ya'ni adapterdan o'zgaruvchi olishimiz kerak va undan keyin biz listda e'lon qilishimiz kerak. Ya'ni list datamizni e'lon qilishimiz kerak. Mana ularni e'lon qilib bo'lgandan keyin biz recycler view ga recycler view ga find view by id rid recycler view degan id, manimcha recycler view ga ham bermadi. Xo'p, yo'q bo'lsa mana id ni bermaymiz. Android id id recycler view masalan berdi. Endi bemalol topib olishimiz mumkin. Recycler view. Endi recycler view ni o'zini, ya'ni ma'lumotlarni har xil size, ya'ni o'lchami bo'lgani uchun set has fixed size degan metodi bor. Buni biz true qilib qo'yamiz, ya'ni to'g'ri qanaqa o'lchamda kelsa, o'sha o'lchamni kiygizgin degan maqsadda. Endi recycler view da undan tashqari set layout manager bor, ya'ni layout manager boya rasmda ko'rganimizdek layout manager kerak bizga. Yangi new linear layout manager qilamiz buni. This, ya'ni xuddi shu kontekstda, ya'ni mana shu activityda shu linear layout managerga xosli qilgan degan ma'noda. Endi bizda list data bor edi, uni yangi array list, ya'ni array list deb e'lon qilamiz. Ya'ni bizda ma'lumotlar array bo'lib turibdi, ya'ni massiv bo'lib turibdi. Endi biza oddiy hozir for loopidan foydalanib, ya'ni for siklidan foydalanib danniklarni chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Endi uning uchun for int i teng 0, i katta yoki teng 10, masalan hozircha 10 ta danni chiqarib turaylik, tushunib olish uchun. Keyin u yog'ini o'zingiz mas qilib ko'rib o'zgartirib ko'rishingiz mumkin. I plus plus for agar for darsi, ya'ni for agar esdan chiqqan bo'lsa, for sikli, ya'ni sikllar looplar bilan ishlash o'sha darsdan ham qaytarishi, bitta boshdan ko'rib chiqishi maslahat beraman, chunki ancha bo'ldi ishlatmaganimizga. Endi uning ichida biz list datani ya'ni e'lon qilamiz. Bu yerda masalan item degan o'zgaruvchi list datani e'lon qilamiz va buning ichiga biz boyagi list datadagi konstruktorimizga, ya'ni list data deb bizda konstruktor yozildi. Mana ahamiyat bersanglar, unga name bilan description bersa bo'ladi. Endi o'sha name bilan descriptionni biz masalan bundoq qilsa, buning ichida bo'ladi. Buning ichida item deymiz yoki meva deymiz, masalan meva. Meva va uni tagida kichkina narxini chiqarib qo'yaylik, masalan oddiy uning uchun i plus 1 deymiz va undan keyin bizda description bo'ladi, ya'ni uni narxi mevani narxi bo'lsin. Meva meva 1, meva 2, meva 3 ketadi agar ahamiyat bersanglar. Buni narxi 100 plus i bo'lsin. Salom, 102, 103 turadi. Endi e'lon qilib bo'ldi ularni o'zgaruvchilarni. Endi buni yopgandan keyin biz agar esimizda bo'lsa item, ya'ni listimizni add degan tushunchasi bor edi. List itemimizga emas, biz list datamizga, ya'ni list datamizga add qilamiz, ya'ni mana shu itemlarni add qilishimiz kerak, ya'ni shularni o'zlashtiramiz unga. Undan keyin biz adapterga new my adapter degan konstruktorimizga mana shu kontekstni ichida mana shu list item, ya'ni list datalarimizni kiygizgin, ya'ni mana bu konstruktorimizga kirsa mana shu listni kiygizgin degan ma'noda buyruq yozdi hozir. Keyin undan keyin bizda recycler view set adapter degan metodi bor. Unga biz mana shu adapter bersa bizga o'sha view'imizni chiqaradi. Endi yana bitta
o'zgarish qilishimiz kerak. My adapter deganda biz hozir bu yerda mana static 2 ta ID ni 2 ta tekstni berib qo'ydik. O'zi bu yerda biz mana shu list datadan kelayotgan ma'lumotni, ya'ni joylashuviga qarab bind qilishimiz kerak. Ya'ni list datadan hozir sal o'sha chalg'ib ketgan bo'lishinglar ham mumkin. Mana list data bu item, bu yangi obyekt. Bunda list data mana mana bu list datamiz bizani. List datamizda kelayotgan ma'lumotlarni position'ini, ya'ni uni qayerda turganini olishimiz kerak. Masalan, item 1, ya'ni meva 1 birinchi o'rinda turishi kerak. Meva 2 ikkinchi o'rinda, meva 3 uch xuddi shunaqa uni position'ini olishimiz kerak va itemdan biz get name qilishimiz kerak item name'ga va itemda get description qilsak, mana bizda o'shanda hammasi o'z o'rnida, ya'ni biz for da aylantirgan o'zgaruvchilarimizni, ya'ni for da aylantirgan for sikli yordamida yasagan itemimizni list dataga yozadi va uni biz bu yerda ya'ni adapterimizda get qilib olamiz. Bu yerda o'zgaruvchilar va main activity klassimizda o'shani ko'rsatib beramiz. Hozir buni build qilamiz. Yana build qilgandan keyin bu haqida run emas, build qilishimiz kerak. Run o'sha build qilganimizdan keyin yana hozir protsess haqida yana bir bor tez tushuntirib olishga harakat qilamiz. Unda applicationimizni, device'imizni tekshiramiz. Hammasi ishga tushdi. Endi ko'rishingiz mumkinki, hozir bizda bitta yasab qo'ygan. Nega bitta? Hop. Buni hozir ko'ramiz. Koddan ko'ramiz hozir. Hop. Hop, bizda hammasi yaxshi edi, lekin bitta dani yasab qo'ygan. Hozir list datani ko'ramiz. Endi mana list datani ko'rsa, Android layout heightimiz bizda wrap content emas, match parent, ya'ni hozir bu butun ekranni, ya'ni butun polyani egallab olgan. Shuning uchun sal nima bo'lib qopti. Endi bunga hozir margin berarsa 16 yoki 8 dp bersa, mana endi hammasi yaxshi, biz qaytadan run qilib ko'rishimiz mumkin. Aktivitetimiz ishga tushdi yana. Epimiz mana ko'rib turganingizdek bizda yana 11 ta element yasab bergan. Yana bu har bittasi mana list data, mana meva 1 degani bu o'sha birinchi list datamiz. Endi recycler view bu ketma-ket xohlaganingizcha hosil qiladi. Ya'ni hozir for bu yerda 11 marta aylantirayotgan bo'lsa, 11 ta list data layoutimizdan yasab chiqyapti bu hozir. Sal tushungan bo'lsangiz, hozir yana bitta qaytaramiz. Kodidan ko'ramiz. Unda ketdik. Hop, appimiz muvaffaqiyatli ishladi. Endi jarayonni boshidan yana bir marta tekshirib chiqamiz. Birinchi navbatda nima qildi? Birinchi navbatda recycler view yasadi, ya'ni mana item 0, item 1 bu chegaralanmagan nechta bo'lishi, ya'ni recycler view ni yasab oldi. Recycler view ni yasab olgandan so'ng bizda buni activity main yasadi. Yasab olgandan so'ng bizda adapter degan popka ochdi va model degan popka ochdi va undan keyin biz adapter yasashga kirishib ketdik. Adapterni recycler view adapter degan metodda, ya'ni klassdan ichidagi metoddan foydalanib adapter yasadi. Adapter yasaganimizdan keyin biza birinchi navbatda konstruktor hosil qildi. Biza o'sha ma'lumotlarni adapterga yuborish uchun, ya'ni activity main ma'lumotlarni adapterga yuborish uchun konstruktor hosil qildi. Undan keyin biza onCreate view holderda view hosil qildi, ya'ni list data view emas. Bu yerda hozir mana ko'rishingiz mumkin, mana mana shu list data view imizni hozir 11 marta yasab beryapti. Adapter ma'lumotlarni kiritdi, activity main de recycler view bizga 11 marta yasab beryapti. Endi bu yerda shu view'ni mana mana shu layoutdan olasan degan ma'noda tushuntirdi. Undan keyin biz on bind view holderni ichida biz mana shu holderimizda, ya'ni view holderimizda yasab olgan nima desa bo'ladi, on bind view holderimizda yasab olgan elementlarni mana mana shu item name, item disk biz list datadan oldi, uni view holderda o'zlashtirib oldi va uni on bind view holderda
mana mana shu 10 band view holderimizda hammasini birlashtirdi, ya'ni viewda va modeldan kelayotgan narsalarni band qildi, o'zlashtirib mainga otib yuborishimiz kerak biz endi. Undan oldin bizga get item count degan metodida list datani, ya'ni mana mana shu modelda yasagan list datani size'ini oldik, ya'ni hozir bu yerda 11 qaytyapti, 11 ta ma'lumot size, ya'ni o'lchamini oldik. Endi undan keyin umuman keyin bizga model yaratdi. Modelda name bor, description bor, list data, name, description, uni getter va setterlar yordamida yasab oldik. Endi undan keyin main activityimizda recycler view e'lon qildi, adapter e'lon qildi va list datani e'lon qildi. Va bundan keyin biz recycler view ni find view by ID qilib top oldi, unga set has fixed size berdi, ya'ni bemalol o'zgarsa bo'ladigan o'lchamliligini true qildi va layout manager e'lon qildi. Undan keyin list datani yangi massiv deb e'lon qildi, massiv yaratib oldi va for sikli yordamida massivni aylantirdi, ya'ni meva 1, keyingi safar bu meva 2 va 11 ta element esa bo'lgandan so'ng biz list datamizga, ya'ni mana shu listimizga add qildi, mana mana shu 11 ta elementni qo'shib qo'ygan dedi, mana shu element itemni 11 ta elementli itemni qo'shib qo'ygandan so'ng adapterda biz mana mana shu 11 ta elementi bor listimizni adapterni konstruktorida, mana mana shu adapter konstruktorida, mana mana shunda buni shunga tenglashtirib qo'ydik. Undan keyin biz recycler viewimizga set adapter qildik. Biz adapterimizni berishimiz kerak. Agar bizda bu qismi bo'lmasa, bizda hech balo chiqmaydi ekranda. Tekshirib ko'rishingiz mumkin, chunki recycler viewda hech qanaqa adapter kiygizilmagan, ya'ni set qilinmagan bo'ladi. Va shuni oqibatida bizga 11 ta element esa berdi. Mana mana shu for loop esa berdi shu elementlarni. Umuman jarayon shunaqa kechdi. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa, yaxshilab videolarni ko'rib, umuman kodlarni tekshirib tushunishga harakat qilinglar, diqqatni bir joyga jamlaylar. Savollar bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin bemalol. Bu proyektimiz GitHubga yuklaymiz. GitHubda bemalol kodlarni ko'rib olishingiz mumkin. Bugungi darsimizga hozircha shular edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.